Navbatdagi darvozamiz, taraf oson darvozamiz. 10 kun oldin o'rnatib ketgandik. Наклейка lar ko'chmagan, nima granitlar yopishmagan, granitlarni yopishtirib qo'yishibdi. Yana yangi bu tomondan darvoza o'lchaymiz. Shunga kelganda buni ham yana video qilib ketaylik dedik. Mana ochilish yopishishlari. Mana shuni to'g'risidan olgan ekan, trotuarni. Mana Gulxon holatda tomba. Mana orqa tomonlari. Nariyoqdan qilgandan ko'ra. Nima deysiz? Oldindan qilgan yaxshimi yo'q? Mana shuni Ruchkalari ham to'rga to'rt qalin materialdan bo'lgan. Нержавейка lari bilan mana. Trotuar burchakka qo'yiladi, mana tomba qiladi. Tepasiga сквозняк qilib ochiq qilib bering dedilar. Yo, u ag'da qilsangiz daraxt bag'da qolib ketadi-yu. Ha? Masalan, gullar bag'da qolib ketadi. Juda ham go'zal bo'lib chiqqan. Uyga ham mos bo'lib tepalarga.